Assalomu alaykum do'stlar. Bu videoda yana bir bor ko'rishganimdan xursandman do'stlar siz bilan. Va bu safargi videoda biz nima qilishimizni o'zingiz bilasiz. Qaranglar, bu yerda avvalgi qo'yganimizdek qalay qo'ysak shunday turibdi. Xo'p, mayli video boshladi. Va do'stlar, mana bu ya. В общем, ketdik bu yerdan. Qayerda edi? Ha, granatani men shu yerga o'qitib yuboray. Yo'qol. Men u ya endi nima qil surilib tursangchi? Menda blogim yo'q ekan. To'xtash paqirim bor. Lekin paqirim bor. Xo'p. Xo'p, mayli, tak butuk gullarni ekamiz. Tarvuz ham kerakmas, ketmon kerak, somon ham kerakmas. Shu yerda tursin. Sen ham shu yerda tur. Cho'p ham kerak bo'lib qolar. Balki siz boshingni tiqib kelaverma. Gullarni qatga ekamiz mana, mana va mana. Qani lapatka, ya yanami sen? Ya chiq va nihoyatki buni ko'la oldim desam ishon. Nimaga bolta yasamaganimni endi tushundim. Hoy, like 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 bosing. Короче. To'xta. Surilib tursangchi, surilib tursangchi. Boshingni siqib kelib berasan. Sen shuni badbasharalik gapirib ham olmayapman. Shuni kattaltirib beray shuni. Sig'ishmayapti. Bachkinalar. Va do'stlar, mana shunday bitta stak chiziq qilsam ham, в общем, blok desa ham bo'ladi. Badbasharalar hali ham sig'mayapti. Sen yo'qolib ket. O'sha otga o'tdim, ket. Xo'p, mayli, seni hozir itarib yuborsam nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Endi tong otguncha men mana bu yerda ishlab turishim kerak. Qani ishlaymiz. Va do'stlar, tong ham otdi. Meni kim itargan bo'lsa ham tonggacha shuncha narsalar qilibman. Yo'qol va sondiqda juda ko'p axlat desa ham bo'ladi. Lekin don ham kerak bo'lib qolishi mumkin. Sizlarni har ehtimolga qarshi oldim, lekin surilib tursangchi, общем. Do'stlar, biz ko'payishib ham ketdik, juda ko'p bo'ldik va endi bu tuni kattaltirishimiz kerak. Va juda tezroq bo'lsa zo'r bo'lardi. Lekin men bunaqa toshbaqacha qurishimda bunday tez bo'lmaydi. Общем, o'shanaqa narsa. Qovoqlarni hamma bu yerga qo'yamiz va yo'yamiz. Ine, mana, ana, ana, mana, yana, ine, o'xshadi, o'xshamay qoldi. Tak, 10 ta blokim qoldimi? Shu yerdan o'tib olay, iltimos. Tak, qurib bo'ldik desa ham bo'ladi. Seni olsam, seni olsam, sana meylasam, 8 deyam. Nimaga bo'lmayapti? Mana endi bo'ldi. Seni ham meytaldimiz. Blok bo'lsa bo'ldi. Va mana qarabsizki, juda ham katta bo'lib ketyapti bu yerda dunyo ham yangidan qurildi. Yangi dunyoni qurish bu darajada qiyinligini bilmagandim. Qalay qilib quradilar, qo'y, gapirib ham olmayapman. Shu bu oppoq blokni ham qo'yamiz. O'sha yergacha yetarmikan blok? Balki yetmasligi ham mumkin. Va yetdi, молодец. Biz endi kattaldik, dunyomiz katta bo'ldi. Surilib turinglar. Общем, mana butuni hozir yoyib yuboramiz. Nimaga sinmaydi bu, ya? Tez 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 ishlashim kerak. Mol surilib tur, rahmat. Yana bitta mob berdi. Nima? Bu bloklarni hoziroq qo'yib kattaltirib chiqamiz. A few moments later. Va do'stlar, zo'rg'a bo'lsa ham butuni yana bir bor gigant qildik. Endi biz juda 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 katta dunyomiz bor. Va buni aytishga yana bir bor tun botyapti. Hoziroq like bosib qo'ying shu yerda. Shuncha qilgan ishlarim uchun, в общем. Men mehnatlarim uchun, men granata uchun, ya nima men bosqilab qo'yibman. Endi nima qilaman? Hech qisi yo'q. Bular sal-pal o'sishni boshlabdi, o'sish bor. Lekin ya, в общем, yana bir bor kelish, qaytib kelishimiz kerakki, tongni o'tirishim kerak, ey. Menga unaqa qarama. Bir kalla qo'yma, ketasan norki dunyoga. O'sha moblarimiz ham ko'paydi, bu dunyoga sig'mayapti. Bir to'plab kelamiz do'stlar. Podlishga bosib qo'yinglar, like va obuna bo'lmagan bo'lsanglar hoziroq bo'linglar. To'qson uchun. Yana tug'adigan to'qson uchun. Xo'p, mayli, obuna bo'linglar. Va do'stlar, tong ham otdi, tong otguncha bizda naqd butun to'ldirib yubordik desam ham bo'ladi. Shu mablarni maydalashim, maydalarni yiriklashimiz kerak. Gapirib ham ololmayapman turib. Tushunarliroq общем. Takda xula bo'lib ketdi buti. Hoppa hoppa qilsak. Sen paka turaver. Va moblarimiz ham ko'payyapti. Hali ham bor-u. Shu A few moments later. Va mana oxirgisi va qolmadi. Tugadi va tugaganiga ham yaxshi bo'ldi, lekin judagina katta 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 bo'lib ketdi. Mana shu og'ochlarni ham chopsammi yoki turaversin, ey, yana bitta okib yuboray desam qatti borma butiga. Yana biroz kattaltiray, oxirida oka ikamiz общем. Menga unaqa qarama. Unaqa qarama deyapman. Qarama dedim men senga. Qarama dedim. Ya. Yana menga qaraydi, endi bu boshladi. Sen nimaga boshingni tiqib kelyapsan? Men unaqasidan yeysam bitta kaltak. Va yomg'ir ham yog'yapti. Nima? Bedrock chiqdimi? Bu nima degani? Sonyami bu, sonmi? 9 8 7 6 5. Nima endi bu? 3 2 1. Temir. Temir, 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 birinchi temir qayerdan bo'lsa ham keldi. Общем, do'stlar, invertorni ochsak, bloklardan to'lib ketibdi va endi nima qilamiz? Tak yaratamiz. Kirka, lekin temirni men mana bu kirkada olsam, ye. Общем, bo'lmaydi. Bo'lmaydigan shu. Xo'p, mayli, ilojim yo'q shunda olmasam. Temir kirkam yo'q. Ey, tosh kirkam. To'xtanglar, o'xshaya, ya, ya. Muhimi chiqsin. Yo'q, endi faqat temir chiqyaptimi deyman. Lekin tosh chiqmasa nima farqi bor temirni? Bu nima? Har xil blok va tosh. Men yangilandimmi? Va do'stlar, menga yana g'ayri tabiiy sondiq va shim berdi. Kiyaylikchi bu shimni. Yarashdi. O'pshim. Tosh ham beryapti bu. Yangi ya. To'xta, qayerdan keldi? O'pshim, qaranglar, tosh ham berib boshladi. Endi temir chiqsa tosh kirgan bor, yo'yib beraman. Dunyoni ham tezroq tugataylik. Mana oltin ham chiqdi, lekin oltin menda chiqmaydi. Temir kirka kerak-ku. Ko'mir va yana to'xta. Bunaqada. To'xta, to'xta, to'xta. Endi poyabzal berdi. Yo'q, tak. Seni admin qilmaymiz. Poyabzalni kiyib ko'raman. Malades, bu ham yarashgandir. Tun ham botdi va temir chiqmayapti endi. Shunaqa ham omadsiz kun bo'ladimi? Tak blokdan qo'llarim to'lib ketdi, lekin dunyo oxirgi marta bir marta katta altiraman, lekin dunyoga bu jonzotlar, ponzotlar bunaqa hech nima chiqmas edi. Va birinchi temir, bu buzoqcha va shag'il. Qayerdan keldi bular? O'pshim. Yana bitta temir. Temirni ham pishiramiz. Bitta temir chiqsang kirkaga yetardim mana. Endi bir hamma narsasini o'ng'arib kelaman. Do'stlar, meni mana bu jinni zombicha qo'lab yuribdi. Qo'lida ko'mirni ko'tarib. O'shim, men och qoldim. Tarvuz bor ekan qo'limda. To'lib ketdi. O'shim, temir kirka yasadim. Haligacha yomg'ir tinmadi. Surilib tur. Tak. Hoppa, mana ko'ryapsizlarmi? Men super tezmanki shunaqa. Senlar meni jonimga tegyapsizlar. Tez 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 bo'lsangchi. Voy, sen g'urib Do'stlar, bizga yana bitta sondiq berdi. Buni ichida meni naqd to'yg'azadigan non va lava va yana bitta kirka va bu pechkami, shunaqa narsa. Yeymiz, sindiramiz va ishga boshlaymiz desa ham bo'ladi. Oltin, poltin, soltin, mana yana roltin. Hoppa, bitta oltinni yoyib yuboramiz mana shu yerga. Mana ko'mir, shag'il, bunaqa narsalar to'lib yotibdi bu yerda. Xo'p, mayli. Dunyoni kattaltirsam ham bo'ladi, lekin bizga yana bir bersa berarmikan bu? Nimadirlar, bedrokchami, u nima bor, u shu yoqqa bersa zo'r bo'lardi. Olmos bo'lmos, tura qolay. Hozirlar moblar juda bermayapti, monster beryapti. Mana bunaqa. Va do'stlar, qo'limiz blokdan to'lib ketdi desa ham bo'ladi. Blokdan yes, 8. Qayerda shu blok? 16 ta bo'pti. Xo'p, mayli, birinchi mana bu to'proqlardan boshlaymiz. O'pshim, hammasini qurib olamiz. A few moments later. Mana shu yerga bitta qarang, endi keyingisina bitta qaraysiz hozir. Va do'stlar, mana qurib ham bo'ldik. Yaxshigina katta bo'ldi. Shu yergacha ko'rgan bo'lsangizlar, rahmat. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Общем, mana shunaqa gaplar. Xayr do'stlar. Общем.